Nurik Studio, yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum, hurmatli Nurik Studio obunachilari. Bugun xudo qalasa Kirovga qo'shki maktabga boramiz. Tabriklar uchun Moskvadan dadasi, Berlindan opasi Asadbekni tabriklayotib, yuzlarga kirsin. Xudo qalasa eng chiroyli qilib video syomkalarini ko'rsatishga bizlar harakat qilamiz. Hammaga omad, yuzlarga kirsin. Musofirdagilar, ana shunaqa tabriklar kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldirib ketamiz. Murojaat qilasizlar, albatta Nurik Studio xizmatingizda. Musofirdagilar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yarim kechasi uyingda yonida chiqishing tayyorman. Derazangda bir bora qaramasang uxlamayman. Ovora bo'lmay ketmayman. 20-chi mart ko'rishimcha ko'rmasa jinni bo'ladi bu jilva yurak. Kechasi uxlamaysan, bilaman uchgansan, tonggacha uchgansan.
lazgi bu kızman kızışman birden birden lazgi ne lazgi deyin oynan lazgi ne lazgi deyin oynan kaçtırıp herdem herdem her kime birden birden aha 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 vaha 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 aha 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 kiştek vaha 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 we'll be right back.
Ne başlayalım?